Bu samimiy bolakay 1964-yil 26-mayda Toshkent shahrida tug'ilgan. Yoshligidan hamma o'g'il bolalar singari sportga ishqiboz bo'lib, turli xil sport to'garaklariga qatnasha boshlaydi. Lekin uni nafaqat sport, balki ijod ham qiziqtirar edi. Shu bois bu o'smir yigit o'zini anglashga, sevimli mashg'ulotini topishga dastavval biroz qiynalgan. Biroq kunlarning birida akasi suratga olayotgan ish jarayonini katta zavq bilan tomosha qilib, bu hunarga ham qo'l urib ko'rishni istaydi va fotoapparat uning doimiy hamrohiga aylanib qoladi. 1981-yil bu ijodkor inson Toshkent Davlat Universitetining jurnalistika fakultetiga o'qishga kiradi. Talabalik davridanoq respublikamizning markaziy gazetalarida o'z maqolalarini fotosuratlar bilan boyitib, chop eta boshlaydi. Uning eng yoqtirgan mavzusi sport bo'lganligi sababli, yosh talaba soatlab sport maydonlarida vaqt o'tkazib, sportchilarning o'yin jarayonlarini suratga muhrlab borar edi. Shundan keyin fotojurnalistikaga mehri yanada kuchayib, foto muxbir bo'lishga qaror qiladi. 1988-yildan beri respublikamizning ommaviy axborot vositalarida fotojurnalist sifatida faoliyat yurityapti. Hozirgi kunda nigohi o'tkir bu ijodkor Jahon axborot agentligi hamda O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasining doimiy foto muxbiri bo'lib, o'zbek sportchilarimizning jahon maydonlaridagi yutuq va g'alabalarini muntazam yoritib kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni foto muxbir Anvar Ilyosov. Aka, sizning bo'yi bastingiz yonida inson o'zini biroz noqulay his qilsa, ajab emas. Nazarimda biror bir tadbirda sizning bor yo'qligingiz darhol sezilsa kerak, shundaymi? Shunaqa, ko'pincha darhol ko'rinaman. Televizorda ham kimdir ko'rsa, axborot dasturlarini, tadbirlarni yoki futbol o'yinlarini ko'rib, darhol taniydi, Anvar bor ekan, Anvar o'sha tasvirga tushirayotgan ekan deb aytishadi. Bo'yingiz faoliyatingizda yordam yoki xalal beradi? Faqat yordam beradi. Ko'p tadbirlarda bizning hamkasblar juda ko'p bo'ladi. Bir 10 ta 15 ta fotograf bo'lib, 10 ta 15 ta operator bo'lganda, menga hech kim xalaqit bermaydi bunaqa nimalarda, to'sib qo'ymaydi, yengiroqda ishim menga. Hamkasblaringiz sizga Anvar aka tepa rakursdan bizga bitta ikkita kadr olib bering deb murojaat qilishganmi? Bir payt shunaqa bo'lib turadi. Ko'p fotograflar kamerani berib, tepadagi planda olib bergan desa, mayli endi nima qilib, bo'yim baland, fotoapparat ko'tarib shunaqa olib beraman. Ko'pincha katta tadbirlar, davlatlar tadbirlarida joy tor bo'lsa, o'sha zinapoyalarini nimalar kirgizmaydi. Yengil qo'lda ko'tarib yuradigan narvonchalar. Shular ham xalaq beradi deb ko'p joylarda kirgizmaydi. Shunda fotograflarning ishi yarim bo'lib qoladi. Bir paytda o'zim shunaqa qiziqib, havosim kelib shunaqa narvonchani olganman-da. Bir iki madde ko'targanib, hiç foydasi yo'q ekan menga. Hamkasblarga sovg'a qilardim. Davlat protokol degan boshqarmasi bor. Katta tadbirlarda shunaqa boshqarma borki, boshqaradigan vaqt beradi. 1 minutdan 5 minutgacha. 1 minut birga bir, yakkama-yakka uchrashgan davlat rahbarlari 1 minut, 2 minut beriladi. Kattaroq yig'inli bo'lsa, o'ta 5 minut. Eng qiziqarli 94-yilda imperator Akihitoni qarorgohiga borib, bemalol ikkita fotoapparat ko'tarib, ham u paytda oq-qoraga va rangli rasm olish kerak edi. Unda sifrovoy so'z ishlatilmagan, hech kim bilmagan ham oddiy plyonka bo'lgan. Qo'shimcha chiroq, qo'shimcha qanaqadir uskunalar, stativlar bilan kirish mumkin emas. Shunda bizani bir yo'lakchiga olib kirdi. Yo'lakchining devorlari ochildi. Bize katta bir zalda turup kaldık. Raporumuzda imperator Akihito turuptu. Tayyar bo'lib. Foto sessiyaga. Bemalol hozir ishlaymiz desa, yo'q, 30-40 soniyada chiqardi. Uchta to'rtta rasm oldik, har bitta kameraga shunda chiqarib yubordi bo'ldi. Anvar aka, mutaxassisligingiz bo'yicha jurnalistsiz, lekin foto muxbir sifatida faoliyat yurityapsiz. Bilasizmi, men ham bir paytlar jurnalistika fakultetida o'qiganimda bizda foto jurnalistika fani bor edi. Lekin u yerda fotografiya haqida dastlabki tushunchalar berilardi xolos. Aytmoqchimanki, nahotki ushbu fan o'qish jarayonida sizni qiziqtirib qolgan bo'lsa. Yoshlar ijodiyat o'ylarida
Ko'p to'garakli bo'lgan. Yosh muxbirlarning to'garaki bo'lgan. Shunga qiziqqanman. Birinchi jurnalist bo'laman deganman. O'sha yerda maqolalarni yozib, intervyularni olish o'rgatishgan, jurnalistikani, etikani o'rgatgan. Foto haqida o'ylamaganman. Faqat shu redaksiyaga borib, qiziqib, kim qanaqa ishlaydi, matbuot o'yida alohida maxsus joy bo'lgan, faqat fotograflar, foto muxbirlar o'tiradigan hali laboratoriyasi. Bir o'sha yerga kirib, qiziqib, salom alay qilib, har bir fotografni xonasiga kirib, qiziqqanmanda, har bir fotograf o'zini chiroyli suratlarini ko'rgazma qilib qo'yadi xonasida. Shunda qiziqib ko'rib, bu zo'r ekan ekan, mana bu rasm chiroyli chiqqan ekan, mana bu portret go'zal, sportni dinamikasi bor, qanaqadir qiziqishi bor. Deb o'ylab qolganman-da, keyin bir o'zimga savol berib, bular olyapti, men nimaga ololmayman, men ham qiziqibman shunaqaga. Ular ham qo'lidan kelsa, men ham o'rganishim kerak deb akamdan fotoapparat olganman. Endi akamdan talashmasin deb ota-onam fotoapparat bergan. Xo'p, Zenit degan eng o'sha paytda zo'r fotoapparat, qo'lingdan kelsa mana ishlagin. Ko'chada yurgandan nima ko'rsam, ko'ra hunar o'rgandim. Zenitdan rasm olib, yoshlar gazetalarida, sport gazetalarida chop etilgan rasmlarim. Jurnalistika fakultetiga o'qishga kirganimda maqsad jurnalistni diplomini olib, jurnalistikada faoliyat ko'rsataman deb o'qiganman. O'shanda bilganmanki, yozmayman, faqat hali rasm olaman. Toshkent haqiqatida ishlab yurganimda ham fotoreportaj, ham maqola yozardim. Shunda yaxshi-yaxshi hali maqolalar chiqqan, lekin ikki taraflama ishlash qiyin. Shuning uchun faqat rasm olsa menga qulayroq bo'ldi-da. Hozirgi kunda siz Jahon axborot agentligi hamda O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasining doimiy foto muxbiri hisoblanasiz. Bir tomondan siyosat, yana bir tomondan sportni yoritish siz uchun qiyinchilik tug'dirmaydimi? Qiyinchilik hech qanaqa yo'q. Sportni ishlash yoki siyosatni ishlash farqi juda katta. Aytmoqchimanki, ikki yo'nalishni ham o'ziga xos qonun qoidalari, ya'ni protokoli mavjud bo'lsa kerak, to'g'rimi? Suratga olish jarayonida foto muxbir qanday qonun qoidalarga rioya qilish kerak? Birinchi o'rinda o'zingni ko'rsatishing kerak emas. Davlatlararo muzokaralar bo'layotganda yoki sport maydonlarida tennis bo'yaptimi, ayniqsa mana tennis misol, o'tda hech kim yurish kerak emas, gaplashish kerak emas, bir joyda o'tirish kerak, faqat tennischi tanaffusga chiqqanda turib yursa bo'ladi, gaplashsa bo'ladi. Siyosatda ham, davlatlararo muzokaralarda avvalambor sukunatni saqlash kerak. Matbuot konferensiya bo'ladimi, o'tda erkinlik ko'proq. Muzokara paytida davlat protokol boshqarmasi aniqlagan joy belgilaydi. Fotograflar, operatorlar faqat shu yerda bo'lish kerak, shu yerdan rasm olish kerak. Sportda ham shunaqa. Aniq foto position deydi, chet ellik haligi nimalarda foto position, TV kamera position deydi. Bitta alohida sportda operatorlar, fotograflar bir-biridan joy talashmasin, joy nima qilmasin deb alohida qilib qo'yadi. Davlat muzokaralarida o'ta aralashib ketamiz, lekin davlat protokoli o'sha qarab turadi, qattiqlik chiqib ketmasin, xalaq bermasin muzokara paytida. O'zing sezishing kerak, qatta joy tanlashing kerak. Nima maqsad qo'ygansan syomkaga? Tennisni ham shunaqa joy tanlaysanki, yurib turib bo'lmaydi, ikki taraflama ishlashi. Agar joyingizni bo'shatsangiz, demak boshqa odam joyingizni egallashi mumkin, to'g'rimi? Mumkin, mumkin. Joyni oldindan ko'ra bilishingiz kerak. Qanday to'g'ri keladimi, yo'qmi? Musobaqani saviyasiga qarab muxbirlar, hamkasblarimiz ko'pmi, kammi, o'shanga borib 1 soat yoki 2 soat, 3 soat oldin borib sumkamizni joyiga qo'yib qo'yamiz yoki stativimizni joyiga qo'yib qo'yamiz, belgilab qo'yamiz-a. Sabab band. O'tda hech kim tegmaydi. Lekin eng
ustası joyi belgilab, joyi egallab turishga yapon muhbirlari. Musobaqa 9:00 ertalab boshlanadimi? Biz shu soat 8:00, 7:30 ga matbuot markaziga borib, shu olimpiada yoki Osiyo o'yinlari soat 8:00 da arenani ichiga kirib borib, joy belgilab qo'yilgansa Yaponlar uje o'tiradi. Bular kechasini uxlab yurishga boradimi deyman-da. Endi bitta ikkita O'zbekistondan yoki Qozog'istondan muxbir bo'lsa yoki boshqa hali Yevropa mamlakatlaridan bitta ikkita bo'lsa, Yapon atleti, Yapon sportsmeni chiqsa, bular 20-30 ta bo'lib ketadi-da. Juda ko'p keladi. Chunki bir payt Yaponlardan joy qolmaydi. Bular dunyoda eng ko'pchilik bo'lib ishlaydigan jurnalistlar. Band bo'lishingizga qaramay juda ham ko'p xalqaro foto tanlovlarida ishtirok etgansiz. Sizdek professional, ko'zga ko'ringan foto muxbir uchun bunday tanlovlarda ishtirok etish nechog'lik muhim? Endi har bir yosh fotograf chiroyliroq rasm olgan bo'lsa, o'ziga ko'ziga yoqqan surat bo'lsa, tanlovga yuboraydi, foto muxbirlarchi ko'plari kasallik uchraydi. Bo'lgan-bo'lmagan rasmlarini o'ziga ko'ziga yoqqanini, o'ziga yoqyapti, lekin odamlar ko'rib uni baho berishmaydi, yuboraveradi. Unda sifat qolib ketadi. Ustozlarim aytgan, men shunaqa darajada o'rgangan rasm olishni. Tanlovlarga yuborganingda YouTube chiqqan. Hammaga yoqsin rasming. Bitta o'zingga emas, o'rtoqlaringga emas, hamkasblaringga yoqmasin. Uni qaramasin. Anvar Ilyosov olganmi yoki Ivanov olganmi yoki Jon Smit olganmi, uni belgilanmaydi rasmda. Shu rasmni ko'rib, juri a'zolari ko'rib baho berishsin-da. Keyin nomeriga qarab, kodiga qarab shunaqa bo'ladi. Kim olgan deb keyin uni e'lon qilinadi. Bilishimcha siz bir xalqaro tanlovda ishtirok etib, sovrinli o'rin egallab, taqdimot marosimiga bora olmagan paytlaringiz ham bo'lgan ekan, shundaymi? Shunaqa bo'lgan. Bulgariyada, Sofiyada har yili konkurs bo'ladi, Sofiya Start Photo degan xalqaro. Ko'pincha shunaqa bo'ladi, rasmlarni yuborasan, keyin juri a'zolari ko'rib chiqadi, har birtasi o'zini xulosasini berib, bu bunga birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin deb e'lon qilinadi. Hammasi masofali tanlovlar bo'ladi. Lekin sovrinli o'rin egallagandan keyin u yerga borish kerak, to'g'rimi? Ular taklif etdi, natijalar e'lon qilingan, matbuotda ham e'lon qilingan. Otaband bo'lgan uchun bora olmadim, uzr so'radim. Lekin bir kelishildi, Rio Olimpiya o'yinlariga boraman. Bilamanki, ular ham boradi. Xulosaga keldikki, o'sha yerda uchrashamiz. Sport jurnalistikasi bo'yicha Moskvada bo'lib o'tgan 5-chi umumrossiya xalqaro festival tanlovida xorijiy ommaviy axborot vositalari orasida eng yaxshi foto muxbir nominatsiyasida g'olib bo'ldingiz. Qiziq, qanday foto suratlaringiz hay'at a'zolarini lol qoldirdi? Inglizcha so'z bor, action, action shot. Action shot degani jarayon. Action shot degan rasmlarda sport jarayoni. Endi o'tdi unaqa belgilanmadi. Xolasen 20 ta rasm yuborgan, xorasiy 30 ta rasm yubor. Endi men o'sha paytda bir 20 ta 30 ta rasm tanladim, qarab chiqdim. 3-4 kun qaradim. Vaqt kelib, yaxshimi yomonmi 10 ta 15tasini olib tashladim. Ustozlarim bor, maslahat so'radim, bir qarab chiqinglar, qanaqa. Hamkasblar bor, ular foto muxbir emas, tomoshabin. Shu 10 ta 12 ta rasmda to'xtadim, saralab shu rasmlarni yubordim. Eng qo'rqgan joyim endi hammasi yaxshi bo'ldi. 3-chi joy bo'lib qolsa deb. Endi uyat bo'ladi deb. O'zbekistondan men bir o'zim ekan.
Onda France Press barada, Norvegiyali. Fakat biatlon spor turuna syomka qiladigan jurnal bar ekan. Maxsus o'shani fotografi, Yevropali. Ularni ichida shu 3-chi bo'lib qolmaydi deb hayajon bo'ldim. 3-chi joy e'lon qilib, konvertni ochib, biatlon spor turi bo'yicha fotografi. Ah, yaxshi dedim. İkinci ekan va 3-chi masman pastda turmas ekan men dedim. İkincini e'lon qilgandan keyin birinchini e'lon qilib chaqirishdi. Ishonmayman, sababki 200 ta fotograf ish topshirganda 50 taga yaqin xorijiy ommaviy axborotlar foto muxbirlari ish topshirganda. Omad ketidan omad ulashib 2016 yil oltin qalam sohibi ham bo'ldingiz. Bunda e'tirof har bir jurnalist uchun juda hayajonli va yoqimli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Anvar aka, yutuqlaringizni, ishlaringizni hech tahlil qilib ko'rganmisiz? Foto suratlaringizning o'ziga xosligi nimada deb o'ylaysiz? Fotograf har xil bo'ladi. Yo'nalishlari har xil. Fotografiya so'zi fotograf degani latin tilidan chiqqan. Fotografiya svetopis. Foto chiroq degani chiroqdan chizish. Keyin fotoreportyor degan so'z bor. Fotoreportyor degani u hujjatli rasm. Uni sunniy ravishda sen bir yerda tursan, bir yerda qarab turgan, orqa fon bunaqa bo'lsa, odamlar tursin yoki orqada bayroq osib qo'yamiz, yoki sunniy ravishda olingan rasmlar bo'lmaydi, men to'g'ri kelmaydi matbuot uchun. Hujjatli rasmlar hammasi, reportajlarim, bitta ham postanovichni kadr yo'q. Postanovichni rasmlar kerak. Studiyada, portretlarda, reklamli syomkada men uni yomon demayapman. Lekin matbuotda ishlayotgan bo'lsang, gazeta muxbiri bo'lsang, faqat hujjatli suratlar olish kerak. Muhtaram do'stlar, eng yaxshi fotoreportaj uchun nominatsiyasi g'olibini taqdirlash uchun sahnaga O'zbekiston Badiiy akademiyasi raisi, O'zbekiston xalq rassomi Akmal Nurdinovni taklif etamiz. Eng yaxshi fotoreportaj uchun nominatsiyasini g'olibi Anvar Ilyasov. Jahon axborot agentligi foto muxbiri. Zamonaviy foto jurnalistikasining asoschisi Anri Cartier-Bresson suratdagi kuchli emotsional holat rasmning ko'rki hisoblanadi deb aytgan. Bunday emotsional holatlarni, hayajonli lahzalarni siz Rio-de-Janeyroda bo'lib o'tgan Olimpiya o'yinlarida muhrlab qolish imkoniga ega bo'ldingiz. Qiziq, o'zbek sportchilarimizning chiqishlarini bir vaqtning o'zida kuzatib suratga olish sizga qiyinchilik tug'dirmadimi? Endi fotoapparatni chetga surib, musobaqalarni huzurlanib tomosha qilishni nahotki istamadingiz? Yo'q, yo'q. Shunaqa fotograflar borki, fotoapparatni esidan chiqib qolib, o'yinning ichiga berilib ketadi. Yo'q, o'yinga berilib tribunada o'tirishing kerak. Yoki fotoapparat olib, faqat ishlashing kerak. Shunda o'yinga berilib ketsa, rasmlar yaxshi chiqmaydi. Rioda chiqdi O'zbekiston atleti. Bokschilarimiz yoki judochilarimiz yutib turibdi. Emotsiya berib ketsang bo'ldi, rasmlar bo'lmaydi. Faqat robot bo'lib qolasan. Faqat obyektiv, obyektiv orqali obyekt kuzatish vazifa qo'yilgan. O'zimga o'zim aytaman, sen foto muxbirsan. Mana men bitta hozir Hasanboy Do'stmatov finalga chiqdimi yoki Rishod Sabirov medal uchun kurashyaptimi? Shu paytda faqat shuni o'ylashing kerak. Qanaqa yutadimi, yutqizib qo'yadimi, zarba berayotgan bo'lsa yoki prium o'tkazayotgan bo'lsa, faqat shuni ko'rishing kerak. Emotsiyalar nimalar undan keyin borib tabriklaysa, xursandchilik bo'ladi, yutgandek keyin. Qay biri sizga yaqinroq? Sport yoki siyosat? Sport. Qanday sport turini yoqtirasiz? Kurash va judo. Qaysi mavzudagi rasmlarni soatlab tomosha qilishingiz mumkin? Tabiat.
rasmga xushro'y tushishning biron bir siri bormi? Har bir inson betakror. Fotografni maqsadi uni ichki dunyosini, uni go'zalligini suratda ko'rsatib berish. Qanday tadbirlarni suratga olishni yoqtirmaysiz? To'y va nikoh marosimlari. Hobbingiz bormi? Pazandachilik. Hayotdagi shioringiz? O'z ustingda tinimsiz ishla. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni fotomuxbir Anvar Ilyosov. Aytingchi, Olimpiya o'yinlaridan qolgan qanday xotiralarni hanuzgacha eslab yurasiz? Har bitta olimpiadada endi men shu 5 ta olimpiadaga borgan nasib etgan bo'lsa, har bitta olimpiadani o'zini reytingi bor. Birinchi joyda Pekin olimpiadasi turibdi, London olimpiadasi turibdi. Birinchi o'rinda. Afinada, Gretsiyada bo'lgan olimpiada, keyin Rio olimpiada bo'lgani saviyasi pastroq. Tashkil qilishi, servisi, avtobusga chiqasan, avtobus maxsus jurnalistlar uchun avtobus vaqtida kelmaydi, yo yo'lda adashib qoladi, kech qolamiz stadionga, yo buzilib qoladi, mana shunaqa holatlar bo'lgan. Yoki matbuot markazi joyi 100 kishiga mo'ljallangan, xuddi 200 ta 300 ta muxbir bo'lib ketadi hali final kunlari. Yoki internet tezligi pastlab qoladi. Keyin xavfsizlik tarafidan juda xushyor bo'lib yurish kerak edi-da o'tdi. Olimpiadani mani o'z fikrim rivojlangan, kuchli davlat o'tkazish kerak. Faoliyatingiz bilan bog'liq qandaydir orzu rejalaringiz bormi? 2-3 yildan beri tayinlamoqman. Sport yo'nalishida o'zimni shaxsiy ko'rgazmamni tashkil etmoqchiman. Endi shubhalar bor. Rasmlarni shunaqasini tanlash kerak, shunaqasini ko'rsatish kerak, tomoshabinga yoqish kerak. Sarhisob uchun emas, ko'z qilish uchun emas, hali dildan chiqarib tanlab ko'rsatish kerak. Konkursda yutgan rasmlarim bor. Bulgariyada shu hozir Rioni saralayapman rasmlarini. Sal ko'paydi, sal ishonch paydo bo'ldi. Ko'rgazmamni qila olmayotgan birinchi sababi o'zimda haligi ijodiy shubha. Shubha rasmlar hammasini haligi chirtib saralab berish kerakki, ko'rsatishga tomoshabinga yoqish kerak. Yoshmi bu, qari odammi, sportchimi, sportchi emasmi, sport yo'nalishi bo'lganda keyin har bir rasm esda qolish kerak tomoshabinda. Ikkinchi tarafi bu rasmlarni katta hajmda chiqarish kerak. Endi ko'rgazma bo'lgandan keyin 100-120 rasmlar bo'lish kerak. Hajmi eng kamida 80-90. Xomiylar ham bor. Bitta muammo yo'q. Muammo shu o'zimda ijod tarafini olsa, har bir rasmni saralab olish, to'g'ri saralab olish. Hozirgi kunda aksariyat insonlar uchun fotografiya bu hobi, ya'ni qiziqish bo'lib qolgan. Bunga munosabatingiz qanday? Selfi degan so'z chiqdi. Hammaning qo'lida hozir yaxshi-yaxshi smartfonlar. Bo'lgan, bo'lmagan joyda rasmga olishadi. O'zini odam sal asab ketyadi. Qizlar bu yerda bo'lsin, yigitlar o'zini reklama deydimi, nima deydimi, rasmga tushuradi. Lekin hali Instagramda ko'plar qiziqadi. Bu yerda yaxshi-yaxshi rasmlar bor, suratlar bor. Havaskorlar. Havaskor bilan professional fotograf farqi nima? Professional fotograf o'zini ustida hali ishlab turganda o'zini qonunlari bor, etikasi bor. Havaskorlar shu bitta rasmni olib qo'yadi-da, zo'r chiqadi, haqiqatda esda qoladi, internet tarmoqlarida tarqalib ketadi. Shundan keyin 100 marta, 200 marta rasm olsa, shunaqa nimada chiqmaydi bu rasm. Tasodifan bo'lgan rasmda professional fotograflar xato qilishga haqlari yo'q, sabab qo'l uchida ish qilsa, ertaga inninga bunga talab bo'lmaydi. Fotograf o'z ustida har kuni ishlash kerak. Anri Cartier-Bresson hujjatli fotoni asoschisi, rasmlari hammasi jonli, hujjatli. Har bitta rasmingiz esda qoladigan bo'lsa, qanday bo'lib chiqyapti shunaqa rasmlar desa, hali kamerangizga bog'liqmi? Shunda aytganki, qalb, nigoh va tafakkur bir nuqtada bo'lsa, shu nuqtaga hammasi birlashganda, shunda fotoapparatni tubachasini bosaman. Shunda shunaqa rasm bo'ladi degan. Bilasizmi, men ham oilamni, farzandlarimni, uydagi tadbirlarni tez-tez suratga olib turaman. O'z arxivimni tomosha qilganimda shu narsaga e'tibor berdimki, suratlarda o'zim deyarli yo'qman. Aytmoqchimanki, siz ham doim kadr ortida qolasizmi? Shunaqa, kadr orqasida. Menda bir qanaqadir hobbi desa bo'ladimi? Nimami, shu Rio'dami, Angliyadami, Xitoydami, Koreyadami, politsiyachilar bilan bir rasmga tushish. Thank you.
Lekin bilasizmi, ba'zi bir mutaxassislar tez-tez suratga tushishni tavsiya etmaydilar. Chunki fotografiya insonning energiyasini olib qo'yishi mumkin ekan. Shu rostmi? Rostmas. Bo'lmagan gap demoqchiman. Lekin o'zim ham e'tibor berganmanki, ba'zi bir insonlar suratga tushishni umuman yoqtirmaydilar. Agar bunga mabodo majbur bo'lsalar, nigohlarini obyektivdan olib qochadilar. Buni qanday tushunish mumkin? O'ziga ishonch yo'q odamlar. Hech qanaqa xavfli tomonini ko'rmayman. Rasmga tushotgan inson sog'lig'iga, inson psixologiyasiga unaqa salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Anvar aka, agar sir bo'lmasa, yana qanday mavzudagi suratlarni olish orzusidasiz? Shuni aytmoqchimanki, mana O'zbekistonimiz aholi 30 milliondan ortiq xalq. Juda muxlislar, sportda muxlislari ko'p, ayniqsa futbol muxlislari. Hali O'zbekiston terma komandasi o'ynagan paytda muxlislik qilmaydigan odamlar ham, insonlar ham, ayollar ham, qizlar ham televizor oldiga o'tirib, voy, O'zbekiston terma komandasi o'ynayapti futbol deb. Qiziqish juda baland. Shuncha yil Olimpiada o'yinlariga, Osiyo o'yinlariga borganman, jahon chempionatlarida bo'lganman, faqat hali judo, boks, og'ir atletika va kurash o'sha futbol jahon chempionatida bo'lmaganman. Orzu umidim O'zbekiston terma komandasi futbolchilari jahon chempionatiga chiqsa, yo'llanmaga ega bo'lsa, jahon chempionatida o'zini ko'rsatib, O'zbekistonni nomini chiqarib o'ynasa, esda qoladigan bo'lib, yaxshi o'yin ko'rsatsa, shu meni orzuim. Foto san'ati haqida qanchalik qarama-qarshi fikrlar bildirilmasin, foto suratlar bor ekan, biz o'tmishga, shirin xotiralarga, unutilmas lahzalarga rasm orqali xayolan qaytishimiz mumkin va bu bizga juda katta zavq baxsh etadi. Shunday ekan, ijod qilishdan hech ham charchamang, suratlaringiz insonlarga faqat va faqat ijobiy energiya ulashsin deb qolamiz. Anvar aka, qiziqarli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat.